بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلمة جراحتة موزوس بويجة دلزار موزو دائم بو قدمدان هم كلمانين كچة قوة حقدا انين دلزار لغي حقدا تشنترشلر تشنچلر دائم بير بارلغن ادملر انين كچنين قوتيني atom kuchidan ko'ra quvvatliroq ekanligini har davr har asrda bildirib tushuntirib kelishgan. Kalimaning quvvati, kuchi har qanday narsadan ustun ekanligiga eng yorqin dalillardan biri Alloh subhanahu va taolo yuborgan sizi bizlarga ko'rsatmalar kalima orqali kelgan. Haq subhanahu va taolo Qur'oni Karim oyati kalimalarini bizga kalima o'laroq nozil qilgan, kalom o'laroq bu ko'rsatmalarni, ilohiy buyruqlar, qaytariqlarni nozil qilgan. Shuning uchun har bir kalimaning o'z o'rni va unga munosabat musulmon insonning hayotida juda katta ahamiyat kasb qilish kerak, e'tiborliroq bo'lish kerak. Aytayotgan gapimiz bir narsani halol yoki harom qilib qo'yishlikka sabab bo'lishi yoki bir kishining hayotiga ta'sir qilishligi, bir insonning molini, jonini zoyi bo'lishligiga, undan ham tashqari butun boshli xalqlarning, millatlarning, mamlakatlarning barbod bo'lishiga sabab bo'ladigan eng katta qurollardan biri bu kalima ekanligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Kalima arab tilining etimologiyasidan olingan, ya'ni arab tilidan kirib kelgan bizga. O'zi kalim bu jarohat degani aslida. Oddiy insonning badaniga yetadigan jarohatni arablar o'sha kalima kalimasi bilan ishlatiladi, ya'ni jumlasi bilan ishlatadi. Til bilan yetadigan jarohatlar ham tildan chiqayotgan ma'nolarga bog'liqligi uchun buni kalima deb nomlashgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga Qur'oni Karimda bir qancha taskin oyatlari bor. Alloh subhanahu va taolo taskin bergan. U kishiga risolatni butun insoniyatga yetkazishlik vazifasi yuklatiladi ekan. Bu risolatni yetkazar davrlarida albatta risolatga qarshi chiqadigan jinoyatchi qavmlar Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga dushman bo'lishligini bilgan zot u zotga taskin berardi. Ha, biz bilamiz sizga jarohat yetkazayotganlarni. Ha, bilamiz sizni yolg'onchi deyotganlarni. Ularning bu gaplaridan, sizni masxara qilayotganlaridan xafa bo'layotganingizni ham bilamiz, qalbingiz siqilayotganini ham bilamiz degan ma'noda oyatlarni nozil qilgan edi. Shu oyatlardan biri Hijr surasining oxiri, vallohu alam, oxirida 3 oyat bor. Allah subhanahu wa ta'ala merhamet kıladı. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ve lekad ne'lemu enneke yadiku saduruke bima yekulun. Ve tahkik biz kalbingiz, yüreğiniz sıkılıyetkenini ular aytiyetken gapler, gap sözler sebebiden kalbingiz sıkılıyetkenligini bilemiz. Fasabbih bihamdi rabbik va kum minas sajidin. Siz Robbingizni poklashda tasbih aytishda davom eting va sajda qiluvchilar bilan birga bo'ling. Va kum minas sajidin va abud robbaka hatta yatiyakal yaqin. Robbingizga hatto o'lim kelgunga qadar ibodatda bardavom bo'ling deb Alloh taolo buyruq yana u kishining ko'ngillariga taskin
va qo'llab-quvvatlash, undan tashqari inson qalbi siqilgan paytda nima qilish kerakligiga yo'llanma ko'rsatyapti. Mana shu oyati karimaga yaxshilab e'tibor bersangiz, Alloh subhanahu va taolo haq yo'lga da'vat qiluvchilarning dushmanlari tomonidan doim haq yo'lga da'vat qiluvchilar hadafda bo'lishligini va ularga nisbatan har xil pastkashlik usullari bilan haqorat, masxara, bo'xton tuhmatlar amalga oshirishligini bizga Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning shaxsiyatlari misolida Qur'oni Karimda oyat sifatida ko'rsatyapti. Ha, haq da'vatchisi bo'lar ekansiz, siz oson yo'lga chiqqan bo'lmaysiz. Haq da'vatchilariga qiyomatga qadar dushmanlar eng pastkash usullarida tuhmat, bo'xton, haqorat, ayblov, yolg'on, istihzo kabi pastkashliklari bilan qarshi chiqishadi. Bunga tayyor turishingiz kerak. Alloh subhanahu va taolo o'sha pastkashlar qiyomatga qadar davom etishlarini bilganligi uchun o'zining eng mahbub payg'ambari bo'lgan Nabiy sallallohu alayhi va sallamga "Ha, biz bilamiz qalbingiz siqilayotganini. Ular sizni yolg'onchi deb masxara qilib, ustingizdan kulayotganlari sababli qalbingiz siqilganini bilamiz. Siz bas shunday ekan, fasabbih bihamdi robbik. Robbingizni poklashda davom eting." Ya'ni bu oyati karimada tavhidning da'vatida davom eting. Haq yo'lni o'rganganingizdan keyin uni yetkazishlik ma'nosida faoliyatda davom eting. Bu faoliyatlarda siz ruhiy ma'noda ko'makka, ruhiy ma'noda dastakka ehtiyojingiz tug'ilishligi aniq. Ana o'shanday paytlarda vakum minas sajidin, sajda qiluvchilar bilan birga bo'ling. Bu oyat jamoat namoziga da'vat, undan tashqari har doim sajda qiluvchilar bilan birga bo'lishlik imkoni yo'q. Ertalabdan kechgacha inson sajda qilib yotavermaydi. Mutlaq ma'noda nimani ifoda qiladi? Imom Tabariy, Qurtubi, Sa'di, bir qancha mufassirlar bunga tafsir aytishgan. Haq yo'ldagilar bilan birga bo'ling. Ya'ni sizga ergashgan haqdagi insonlar bilan, diningizga aqida e'tiqodda birlashgan musulmon birodarlar bilan birga bo'ling, deyapti Alloh taolo. Aqida e'tiqod ma'nosidagi birlikka da'vat. Va va'bud robbaka, robbingizga ibodatda davom eting. Hatta ya'tiyakal yaqin, hatto o'lim kelguncha. Yaqindan murod o'lim. Ba'zilar qiyomat ham deydi. To Alloh subhanahu va taoloning buyruqlari yer yuzida o'z ijrosini to'xtatar ekan, ya'ni qiyomat bo'lar ekan yoki inson halok bo'lar ekan, o'shanga qadar ibodatda davom eting deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga Alloh taolo buyuryapti. Bu oxirgi 3-chi oyat ba'zi g'uluvga ketgan, o'zlariga tasavvuf nisbatini bergan odamlarning da'volarini botil ekaniga dalil shu oyat. Ya'ni ular nima deyshadi? Allohning do'stlari Allohga taqarrub hosil qilganlaridan keyin, ma'lum bir maqomga erishganlaridan keyin ulardan ibodat taklifi ko'tariladi deyshadi. Bunga misol qilishib bir qancha hayotiy misollarni keltirishadi. Misol uchun Mashrab 17-18 yoshgacha avratini ochib yurganimish, ishtonsiz yurganimish. Shunaqa misollarni keltiradiganlar bor. Hozir kamaysa, kamaygan bo'lsa-da, kimdandir eshitib qolsangiz, shu gaplarga raddiya bu oyat. Nimaga unday qilib yurgan, Mashrabni nimaga bunaqa ishtonsiz yurgan deyapsiz desa, u Allohning do'sti bo'lgan. Allohning do'stlariga ba'zi buyruqlar joriy bo'lmaydi, o'tmaydi deyshadi. Vaholanki Allohning eng yaqin do'sti Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Muhammad sallallohu alayhi va sallamdan ko'ra Allohga yaqinroq do'st yo'q. Shu zotga Alloh taolo nima deyapti? Va'bud robbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sizga o'lim kelgunga qadar ibodatda bardavom bo'ling deyapti. Rasulullohdanki Allohning buyruqlari ko'tarilmadimi? Alloh u kishiga buyurgan farzlar, ibodatlar soqit bo'lmadimi? Boshqa bundan keyin hech kimdan soqit bo'lmaydi. Manaman degan odam Allohni do'sti bo'ldim, namozmandan soqit bo'ldi desa, uni jinni deyiladi. Jinnidan soqit bo'ladi, to'g'ri. Allohning do'stlaridan ibodat soqit bo'lmaydi. Bu unga dalil.
Mavzuyimiz kelime jarohati deb nomladik. Hozirgi kundagi dolzarb mavzularga bog'lasak, bu ma'nolarni shu kungacha qilayotgan faoliyatlarimizda biz ham har doim aytib kelyapmiz. Islom shaxsiylashtirilmaydigan din. Ya'ni islom bir shaxsning atrofiga to'planadigan din emas. Islom aqida, e'tiqod, maslak, ahli sunna va jamoaning atrofiga to'planadigan din. Bu ming yillar davomida asrlar davomida mana shunday asosda kelyapti. Shaxslarga jamlanishligi, islomni shaxsiylashtirish, masalan, falonchi qoraka haq, qolganlar botil. Pistonchi shayx haq, qolganlar botil degan tushuncha islomga nisbatan zarar berishdan tashqari shu maslakni atrofiga to'planayotgan odamlarga ham zarar beradi. Mana shu zararni oldini olish uchun islomda haq dinning haqiqatlarini ustozlardan, ulamolardan o'rganiladi, lekin ulamolar ustozlarni shaxsiylashtirib, mana shuning yo'li haq, falonchining yo'li botil degan gaplarga asoslashtirilmaydi. Bu gapni doim aytib kelyapmiz biz. Doim. Ochiqroq aytadigan bo'lsak, misol uchun Obid Qoraka xato qilgan, Abduvali Qoraka xato qilgan, haqiqiy haq shayxdi degan gapni gapirmadik shu kungacha biz. Gapirmaymiz ham, bunday gap gapirishlik noto'g'ri, dinni shaxsiylashtirish bu. Bu gap bizdan chiqqani yo'q. Lekin fikr bildirishimiz kerak deyaptilar ba'zi birodarlarimiz. O'sha fikrlarimiz shariatga, shar'iy maqsadlarga muvofiq bo'lgandagina u fikrning vazni bo'ladi. Shaxsiy fikr hammada bo'lishligi hurmatga loyiq, lekin shaxsiy fikrlarimiz islom asoslariga muvofiq bo'lgandagina uning vazni, uning e'tibori e'tiborga olinadi. Kalima insonga jarohat berishligi, hatto u payg'ambar bo'lsa ham uning yuragi siqilishligi Qur'onning yuqorida o'qigan oyatlarimizda ochiq-oydin ko'rinib turibdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u zotga muxolif bo'lgan odamlarning gap so'zlari, tuhmat bo'xtonlaridan ozorlanardilar. Menga nima? E'tibor qilmayman demasdilar. Qalblari siqilardi. Yuraklari siqilardi. Buni Alloh taolo Qur'oni Karimda oshkor ifoda qilyapti. Va laqad na'lamu annaka yudiqu sadruk. Albatta biz bilamiz. Sizning qalbingiz siqilyapti. Bima yaqulun. Ular aytayotgan gaplar sababli. Yaqulunning fa'ili kim ular? Mushriklar edi, to'g'ri. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tuhmat qiluvchilar edi. Bo'xton qilib u kishini yolg'onchi deb masxara qiladiganlarning haqida edi gap. Lekin oyati kalima umum kelganligi uchun haq ahliga yoki mutlaq pok insonlarga nisbatan qilinayotgan tuhmat va bo'xtonlarga nisbatan insonning qalbi siqilishligi insoniy tabiatdan kelib chiqqan narsa ekan. Nimaga xafa bo'laverasan, falonchi gapirsa deyishdan biroz o'ylash kerak, to'xtash kerak. Xafa bo'ladi, insonning qalbi latif. U qalbga bunaqangi jarohatlar, u qalbni bunga o'xshagan tuhmat bo'xtonlar yaralaydi. Yaralagandan keyin unga nisbatan indamay chekinib ketaverishlik kimgadir tabiatan ma'quldir, lekin kimdir unga nisbatan raddiya bersa, uni hamma bilan urushaverayotgan odam qilib sifatlash noto'g'ri. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'ta ozorlanib ketganlaridan bir kun sahobalarga aytdilarki, Ka'b ibn Ashrafni kim to'xtatadi dedilar. Ka'b ibn Ashraf nasabda Bani Nadirdan ekan, buni ixtilofi bor. Hozir zehnim aldamayotgan bo'lsa, Buxoriyda kelgan Ka'b ibn Ashrafning rivoyati Al-Bidaya va Nihoyada Ibn Kasir Ka'b ibn Ashrafni Bani Nazirdan ekanligini Buxoriy aytgan deganlar, boshqalar Bani Tamimdanmi degan, vallohu alam adashmayotgan bo'lsam. Ya'ni yahudiylarga aloqador odam bo'lgan, o'ta Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni haqorat qilib, masxara qilib yuradigan odam bo'lgan. She'rlar yozdirib, o'zi she'rlar to'qib, payg'ambar alayhi salatu vasallamga qanaqangi ozor bo'lsa, yetkazardi. Undan tashqari Madinaning atrofiga kelib xotin-qizlarga, muslimalarga tajovuz qilardi.
va o'zi atrofiga odam to'plab payg'ambar alayhi salotu vasallamga muxolif o'laroq o'zi alohida jamoat qilib urushga tayyorgarlik qiladigan odam edi. Shundan azor chekishlik oqibatida Nabi sallallohu alayhi vasallam sahobalarga aytdilarki, kim shuni to'xtatadi dedilar. Shunda Muhammad ibn Maslama radhiyallohu anhu shuni to'xtatish kerakmi dedilar. Ha dedilar. Bir ikki og'iz siz haqingizda yomonroq gap gapirsam ruxsat berasizmi dedilar. Ha beraman dedilar. Xullas borib Muhammad ibn Maslama uni ovozini o'chirib keldilar. Turli xil hodisalar, voqealar bor. Ko'p din dushmanlari, islomga muxolif odamlar mana shu hodisani islom qotillik dini sifatida talqin qiladi. Asli oqibati jinoyatchilikka qarshi jazo sifatida islom ta'limoti haqli ekanligini tarix kitoblarimiz boshqa odamlar ham tasdiqlaydi. Juda gapga o'tkir haqorat hajviyada payg'ambar alayhi salotu vasallamni yerga urish, taska urish bilan shug'ullangan, undan tashqari jinoiy ishlarga ham qo'l urishi boshlagan odam edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bunday muxoliflarga ha bo'pti nima desa deb yuraversin deb qo'ymadilar. Qur'oni Karim islomga qarshi, islom birligiga qarshi alohida jamoat tuzib olib, to'da bir firqa bo'lib olib, musulmon ummatining ichidagi ishlarga ig'vo bilan o'zaro birdamlikka putur biroz uzilib qolyapti. Xullas islom ummatining birdamligiga putur yetkazishlik uchun qilgan faoliyatlarga qarshi keskin choralarni ko'rdi. Indamay qo'ygani yo'q, ha mayli u ham to'g'ri-ku, bu ham to'g'ri-ku degani yo'q. O'sha faoliyatlar islom ummatining birligiga rahna solishligini bilgan zot la taqum fihi abada dedi. Ya'ni bu oyat qaysi oyat? Munofiqlar Madina Munavvarining bir chekkasida alohida masjid qurib olib, munofiq jamoani u joyga to'plab, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni masjidni bitirgandan keyin chaqirib, bir duo qilib bering, och bering masjidimizni, shu masjidda ham namoz o'qib alohida jamoat bo'lamiz deb taklif bilan chiqishganlarida Alloh subhanahu va taolo u masjidni borib buzib tashlashlikka buyurdi. La masjudun ussisa ala taqva oyati karima biroz esimga kelmayapti. O'sha la taqum fihi abada. Ular munofiqlar alohida jamoat bo'lib olib, o'zlari islom ummatiga muxolif bir toifa sifatida shakllanishga urinayotgan masjidga hargiz borib qoyim bo'lmang dedi Alloh taolo. Masjidni buzib yuborishga buyurdi. Butun boshli masjid deb nomlangan baytni buzishlikka buyurdi. Nimaga? Chunki ixtilofga sabab bo'ladi. Shuning uchun fuqaholar jamoat namozida fuqaholarning ixtiloflarining umumiy maqsadlari bor. Bitta masjidda ikki marta jamoat bo'lishlik Imom Ahmad mazhablarida mumkin emas, joiz emas. Birinchi jamoat vojib, keyingi jamoatlar joiz emas. Keyin alohida o'qiladi. Bizda Hanafiylarda keyingi jamoa makruh. Namozi namoz bo'ladi, makruhlik bilan bo'ladi. Nimaga shu narsalar shunga asos qilingan? Chunki toifa kashlik yuzaga chiqadi. U men palonchi jamoat bilan borib o'qiyman, pistonchi undog'idi, palonchi mundog'idi degan gaplar islom birligiga rahna soladi. Mana shuni oldini olish uchun Qur'oni Karim hadisi shariflar va fuqaholarning Qur'on va oyatlardan olgan tushunchalarida nuqta qo'yilgan. Yo'q, bunaqa qilinmasin. Jamoat islom ummati birdam holda yashasin uchun bu narsalarga muolaja qilingan. Albatta, aytilayotgan gaplar haq bo'lsa, unda xafa bo'lish yo'q. Masalan, haqiqatda sizga bir odam
sizdagi bor fe'lni, sizdagi bor xatoni gapiryapti. Misol uchun, gap yo'q, xafa bo'lish yo'q. To'g'ri, xato menda bor. Alloh taolo u xatolarimizni o'zi afv qilsin va bizni isloh qilsin deyishlik islom tabiati. Lekin sizda yoki bizda yo'q narsani aytayotgan odamlar tuhmat qilayotganda, atrofidagi jinoyatchilarga sizni hadaf ko'rsatayotgan bo'lsa. Masalan, deylik, meni bir musulmonni sotib, qamatib, uning oilasi parokanda bo'lganligini da'vo qilib menga tuhmat qilayotgan bo'lsa, bu tuhmatni javobini bermasam men va bu tuhmatga ishongan odamlar menga nisbatan suiqasd qilinsa, yoki siz o'zingizni qo'yib ko'ring shunga. Sizga nisbatan o'sha tuhmatga ishonib odamlar suiqasd qilsa, kim javobgar bo'ladi? Kim bu ishoraga, bu narsaga kuch berayotgan, dastak berayotgan odamlarning bu tuhmatlarini kim javobgarligini so'raydi dunyoda? Shariat bunga dalil so'raydi. Qozi mahkamani ishi deb tashab ketaveradigan ish emas bu. Bayon qilish kerak bo'ladi. Ochiqlash kerak bo'ladi. Oshkor aytish kerak bo'ladi. Va bu oshkor aytishlikdan qochib yurganlar o'zlarini qilgan tuhmatlarini, o'zlari bir insonni yomon otliq qilib jinoyatchilarga sizni hadaf ko'rsatib, bu shunaqangi odam deb va bu qilgan ishining xato ekanligiga uzr aytmasa, u insonlar yana bu jinoyatlarni qiladi. Qiladi, ha, bu tavba qilib uzr aytiladigan gaplardan. Mana bu narsalarni biz bilib qo'yishimiz kerak. Islom nuqtai nazaridan birlik asos hisoblanadi. Va'tasimu bihablillahi jami'an va la tafarraqu. Allohning hablini, ahdini, Allohga bergan ahdilarni mahkam ushlanglar. E'tisom mahkam yopishib olishlik. Va la tafarraqu, tafriqalanib ketmanglar, firqalanib ketmanglar. Dinni shaxsiyat, shaxsiy tushuncha, shaxsiy zotlarga markazlashtirmanglar. Odamlar birovning gapi bilan yoki o'zlarining tushunchalari bilan profil yasab, falonchi shunaqa odam deb olib, shuni ustida sizni bizni tuhmatimizni qilib yurishadi. Va bularga javob berib kelishligimizni ham jinoyat deb bilishadi. Javob bermasligimiz kerak ekan ba'zilarga. Ba'zilar tamom ila din, shariat nuqtai nazaridan desa, shu Abdulvali Qorakani gapi gap deyishadi. Boshqa hamma adashgan. Ba'zilar Obid Qorakani gapi gap. Shu asosiy. Nimaga? Shu davlat bilan urushgan o'sha haq bo'ladi shu degan tushunchadagi odamlar bor. Ba'zilar shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni din asosan shu odamda deyishadi. Undagi emaski, hamma ustozlarimizni Alloh taolo qilgan xizmatlarini bosh ustiga qabul qilishimiz kerak. Bu fikrni, bu tushunchani biz har doim aytib kelyapmiz. Lekin Abdulvali Qorakaning suhbatlaridan foydalanib odam o'ldirayotganlar, jinoyat qilayotganlar va bu jinoyatlarga Abdulvali Qorakani misol qilayotganlar, bu jinoyatchilar, bularni to'xtatish kerak. Bularni qilayotgan ishlari islom nomidan qilinayotgan jinoyat ekanligini ogohlantirishimiz kerak. O'zlarining siyosiy maqsadlarida, masalan deylik, bir joydan qochib ketgan jinoyat qilib, shu jinoyat qilib qochib ketganini oqlash uchun men Obid Qorakani haq deb bilaman deb tashqarida yurgan odamlarni ishontirish uchun o'zlarini turli rang bilan ko'rsatayotgan odamlar ham jinoyatchilar. Ular bu jinoyatlariga ma'lum bir odamlarni sabab qilib ko'rsatmasliklari kerak. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdek zotning qalblari siqilgan. U kishiga bo'layotgan tuhmat, u kishiga bo'layotgan haqoratlar, ha nima qilasan e'tibor berma degan gap bilan baholanmagan. Biz bilamiz, deyapti Alloh subhanahu va taolo. Sizga tuhmat qilayotgan, masxara qilayotganlarning gapidan yuragingiz siqilayotganini bilamiz degan Xudo taolo. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnati saniyalarida u kishiga ozor berayotgan mushriklarga javob haqqi Rasulullah sallallohu alayhi vasallam talab qilganlar. Qur'oni Karim bir qancha joylarida Qul hatu burhanakum in kuntum sodiqin degan. Agar sodiqlardan bo'lsangiz, hujjatingizni keltiring degan, dalilingizni keltiring degan.
Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam avvalan misol keltirdik. Uhud jangida mushriklarning g'alabasidan mushriklar osmonga sakrab, u paytda kim Abu Sufyon mushriklar tomonida turgan edi. U al-harbu sijal, biz yutdik mana, o'tgan safar sizlar yutgan deylar, bu safar biz yutdik deb juda og'ir gaplarni gapirganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam javob qaytaringlar deganlar. Va javob qaytarganlari uchun rahmat aytganlar, ya'ni dastaklaganlar, uni ma'qullaganlar Hazrat Umar radhiyallohu anhuning javobini. Islom dini nafaqat qilich dini, ya'ni faqat qilich dini emas. Islom dini kalima dini. Kalimani o'z o'rnida ishlatib boradigan din. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam nima bo'lsa bo'ldi, faqat ibodat qilib yuraveringlar, hech kimga raddiya bermanglar degan buyruqlari yo'q. To'g'ri, uslub madaniy bo'lishligi maqsadga muvofiq. Ba'zan yumshoq gapirilsa, ba'zan keskinroq gaplarni gapirish talab qilinadi. Alloh subhanahu va taolo Asr surasini nozil qilar ekan, Imom Shofiyining mashhur gaplari bor. Agar inson zotining hidoyati uchun Asr surasidan boshqa birorta oyat nozil bo'lmaganda ham mana shu Asr surasi kifoya qilardi deganlar. Asr surasiga to'xtalamiz, inshaalloh suhbatimiz shu bilan yakunlanadi. Asr surasini Haq subhanahu va taolo qasam bilan boshlagan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wal asri. Asrga qasam. Bunda bir qancha ma'nolar bor. Birinchidan, asrdan murod dahr bu. 100 yilni o'z ichiga oladigan bir asr. Bir asrga qasam deyapti Alloh taolo. Bundan nima kelib chiqadi? Bir asrda o'ta muhim voqea hodisalar yuzaga keladi. Va bir asrda bir insonning nasli o'zgaradi. 100 yilda bir insonning nasli o'zgaradi. Va butun bir jamiyatda, dunyoda sistemalar, tuzumlar, davlatlar, jamiyatlar o'zgarib ketadi. O'sha muhim hodisalarga e'tibor qaratish uchun Xudoy taolo asrga, ya'ni dahriga, vaqtga qasam ichyapti. Bu vaqtga qasam ichishligidan ko'zlagan maqsadi sizni, bizlarni, umrimizni behudaga sarflamaslikka targ'ib bor bunda. Shunday ajoyib, shunday muhim vaqtni isrof qilmasdan haq yo'lga yo'naltirishimiz kerakligini aytibdi. Chunki vaqt sizni, bizning jilovimizda emas. Bizga qarab o'tirmaydi. Soatning chiqqillashi u borib-borib bizni dunyodan chiqarib yuboradi. O'shaning uchun biz vaqtimizga o'ta e'tiborliroq bo'lishimiz kerak. Ikkinchi ma'nosi bor. Asrga qasamdan murod asr namozi. Salatul Vusto deydi. Qur'oni Karimda ham Alloh taolo Salatul Vustoni muhofaza qilishlikka buyurgan o'rta namoz. Asr namozining o'rta namozlardan ekanligida ko'p ulamolar ham fikrlar. Asr namozi juda muhim namozlardan, uni zoyi qilmaslik kerak. Shuning uchun Xudoy taolo asr namoziga qasam ichib, qasam bilan bizga ahamiyatni, muhimligini bildiryapti. Chunki asr namozi e'tibordan ko'pincha chetda qolib ketish ehtimoli bor. Chunki ish ayni qizib oxiriga yetay deb qolgan payt bo'ladi. Shuni oxiriga yetkazib qo'yay deb odam asrni zoyi qilib qo'yadi. Shuning uchun asr namozi, asr vaqtiga qasam degan ma'nosi ham bor ekan. Alloh subhanahu va taolo qasam ichishlikda birovga javob berishlikka majbur bo'lmagan zot. Xohlagan narsasi bilan Alloh taolo qasam ichadi. Biz qasam ichsak, faqatgina Allohning nomi bilan qasam ichishlikka majburmiz. Boshqa qasamlar shirk amallaridan hisoblanadi. Allohning nomidan boshqa narsaga qasam ichishlik bandaga xos emas. Alloh subhanahu va taolo xohlagan narsasiga qasam ichadi. Qasamdan ko'zlangan maqsad keyingi kelayotgan hodisa, keyingi kelayotgan jumlalarning o'ta muhim ekanligiga insonning e'tiborini tortish. Undan tashqari qasam ichilayotgan narsaning o'ta ahamiyatli narsa ekanligi ham ko'zda tutiladi. Masalan, Alloh taolo vattin dedi. Tinga qasam, anjirga qasam. Va zaytun dedi. Zaytunga qasam.
Val fajr dedi. Bomdodga qasam, fajr tongga qasam. Mana shu narsalarni e'tibor bersangiz, washamsi va duhaha, quyoshga qasam, oyga qasam. Ular inson biz siz bizlarning o'sha narsalarda o'ta manfaatli foydalar borligiga ishora bor. Buni bir qancha mavzulari bor, hozir gapni cho'zmaymiz. Qasamdan keyin Alloh taolo marhamat qilyapti. Innal insana lafi khusr. Albatta inson batahqiq xusronda, yutquzuqdadir. Innal insana ta'kid bilan kelyapti, inson kalimasi alif lom bilan kelyapti. Mutlaq insoniyatning barchasi yutquzuqda. E'tibor bering, barchamiz yutquzuqdamiz. Tug'ildik, asta-asta umrimiz yutquzib boryapmiz. Tug'ildik, hayotimizdan yutquzib boryapmiz. Vaqtimizni boy berib boryapmiz. Million milliard pul topgan odamlar ham oxir-oqibatda yutquzuqda. Hamma topgan boyligi, hamma topgan dunyo matolari qoladi. Qo'lidan chiqib ketadi, yutquzadi ya'ni. Nima ish qilsangiz, oxiri baribir yutquziq. Endi shu yutquziq dunyoni o'zida hayot shu bilan tugaydigan bo'lsa, insonda hayotda yashashdan maqsad qolmaydi. Insonning barchasi oqibatda yutquzadi. Yashashdan maqsad o'lish, ya'ni o'lim bilan yakunlanadi. Yashashning oqibati baribir o'lim. O'lim har qanday dunyoda yutgan pozitsiyangizni yutquzib oladi. Men eng zo'riman degan odam, ana robbukumul a'la degan odam bugun yerga ko'mil olmasdan bujmayib yotibdi Angliyani qaysidir muzeyida. Yutquziq ya'ni. Dunyoda manaman degan odam. Men bu davlatni egasi manman degan katta-katta podshohlar bugun tuproqqa qorishib yotibdi. Ya'ni yutquziq dunyoning oqibati yutquziq. Bu yutquziq davom etadigan bo'lsa, demak, inson tamomiyla yo'q bo'lib ketadigan bo'lsa, dunyodan ko'zlangan maqsad yo'qolib qoladi. Alloh taolo shu yutquziqdagi insonning ma'lum bir toifasiga, ma'lum bir jamoasiga yutuq va'da qildi. Va istisno bilan aytdiki, illallazina amanu va amilus solihati va tawasaw bil haqqi va tawasaw bis sabr. To'rtta sifatni o'zida jamlagan odamlar yutuqda. Kim? Illallazina amanu, iymon keltirganlar va amilus solihat, amali solihlarni qilganlar va tawasaw bil haqq, bir-birlariga haqni nasihat qilganlar va tawasaw bis sabr, bir-birlarini sabrga chaqirganlar, tavsiya qilganlar yutuqdadir dedi. Mana shu to'rtta sifat. Birinchi iymon keltirganlar. La ilaha illalloh, Muhammad rasululloh iymon bu. Mana bu iymon Alloh subhanahu va taolo o'zi mahbub ko'rgan, o'zi yoqtirgan bandalariga beriladigan eng katta mukofot. Dunyoda iymon sharafiga musharraf bo'lgan odam boshqa yutquzuqlarga tashvish qilmasa ham bo'laveradi. Iymon insonning abadiy saodati uchun eng yuksak, eng foydali kalitlardan biri. Va iymonning o'zi quruq novda bo'lib qolmasligi uchun Alloh subhanahu va taolo iymonning yonida har doim amali solihni zikr qildi. Iymon amali solih bilan go'zal. Albatta, bu yerda mujtahidlarning, aqida mujtahidlarining ixtilofi bor. Ba'zilar iymonni amaldan deydi, ba'zilar iymon amaldan emas, amalni ruknidan emas deydi. Bu ixtilofga kirishmaymiz, lekin iymon albatta amal bilan go'zal. Amali solihlarni qilib iymon keltirgan insonlar va amali solih bilan iymonni jamlagandan keyin bir-birlariga haqni vasiyat qilganlar. Mana bu haq, bu botil deydiganlar va haqqa da'vat qilganingizdan keyin haqning muxoliflari sizga dushman bo'ladi. O'zlari haq mavzuning tepasida to'g'ri javoblari yo'qligi uchun boshqa mavzulardan sizga tuhmat qilishni boshlashadi. Harakat qilishadi sizni muxolif bo'lib sizni pastga urishlikka. Sizning endi do'stlaringiz mazlum, ojiz odamlar do'st bo'lsa-da, lekin sizga qarshilar o'sha zodagonlar, mutrifunlar, maishatparastlar, dunyoda dunyo matosida ma'lum bir maqomga erishganlar sizga dushman bo'ladi. Bularning qo'lida mablag'i bor, bularning atrofida yori do'stlari bor, bularning qo'lida hukm bor. Bular endi sizga dushman bo'lishni boshlaydi. Ana shu dushmanlik endi siz haqqa da'vat qilar ekansiz, sizga musibatlarning
buhronini, tufonini kelishiga sabab bo'ladi. Shunda Alloh subhanahu va taolo haqqa da'vat qilgan odamga musibat kelishligini bilganligi uchun vatawasov bis sabr dedi. Endi haqqa da'vat qilar ekansiz, sizning dushmanlaringiz sizga musibat yetkazadigan bo'lsa, siz haqning qarshisida mustahkam turishlik uchun sabrga muhtoj bo'lasiz. Atrofingizda sizni sabrga chaqiradigan do'stlarga muhtoj bo'lasiz. Haqqa da'vat qilar ekansiz, sizning dushmanlaringiz razil odamlar ekan, siz sabr bilan haqda tura olishingiz uchun siz yanada tavsiyalarga, o'zaro ko'makka, yordamga muhtoj bo'lasiz. Shuning uchun Alloh taolo Qur'on oyatining oxirida "Vatawasov bis sabr" dedi. Bir-birlarini sabrga chaqirganlar. Haqqa chaqirishning oqibatida sabr kerak. Ulamolar aytadiki, tarix mobaynida ilm muxoliflariga qarshi tura oladigan, raddiya beradigan olimlar bilan quvvatlanadi. Har doim murosagoylik qilaverish oqibatida dindan taviz istaydi muxoliflar. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga kelib, mushriklar aytmadimi? Bir hafta sizning Allohingizga ibodat qilaylik, bir hafta bizni butlarimizga ibodat qilaylik degan ma'nodagi fikrga nima uchun kelishdi deb o'ylaysiz? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam haqda turib, ularning botil tushunchalariga, raddiyaga mustahkam bo'lganlari uchun ular bu narsadan qaytarishning yo'li sifatida bir kun bizga ham ergashing deb taklif bilan kelishdi. Shunda Xudoy taolo Qur'oni Karimda "Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun" oyatini nozil qildi. Kofirlarga, mushriklarga sizlar qilayotgan ibodat qilayotgan butlarga biz ibodat qilmaymiz. Sizlar ham bizning Robbimizga ibodat qilmaysizlar. Lakum dinukum waliya din. Sizlarga o'zingizlarning dininglar, bizga o'zimizning dinimiz. Bu oyati karima keyinchalik ba'zi oyatlar va nasx bo'lgan deydi ulamolar, lekin nasx emas, umumiy ma'noda buning ma'nosi hamon hanus amalda deganlar muxoliflarga ta'viz bermaslikka bu oyatni dalil qilishadi. Hech qachon ta'viz berilmaydi. Asl tushunchalarda, asl haq mavzularda ular bizga ozor berib, tuhmat qilib, bo'xton qilsa-da, ularning bo'xtonlariga qarshi haqda bardavom turishlik. Qul hatu burhanakum in kuntum sodiqin oyati bilan bo'xtoninglarga qani dalil keltiringlar deyishlik bilan bardavom bo'lishlikda to'xtamasligimiz kerak bo'ladi. Mana shu yuqoridagi asr surasini Imom Shofiyiy aytganlarki, ummatning hidoyati, insoniyatning hidoyati uchun mana shu suraning o'zi kifoya edi. Alloh taolo rahmati, mag'firati bilan yana boshqa suralarni nozil qildi. Shu oyatni o'zi kifoya qiladi dedilar. Oyat o'ta katta haqiqatlarni o'z ichiga olgan. Butun insoniyat zararda. Illa 4 ta sifatdagi odam manfaatda ekan. Shu 4 sifatni biz o'zimizda mujassam qilishimiz kerak. Iymon keltirishimiz kerak. Amali solihga mustahkam bo'lishimiz kerak. Bir-birimizni haqqa vasiyat qilishimiz kerak va bir-birimizni sabrga vasiyat qilishimiz kerak. O'rtada mezon islom. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam keltirgan yo'l, ulamolarimiz bizga o'rgatib ketgan din. O'rtamizda bu asos bo'lish kerak. Endi bir kishi tuhmat qilib, bo'xton qilib, bizni qilayotgan ishlarimizni asossiz ravishda tuhmat qilib, shaxsiylashtirib o'zlaricha alohida jamoa bo'lib olib, falonchining jamoasi, pistonchining toifasi, ular undoq, bular bundoq deyatganlar, o'zlari bilibmi, bilmasdanmi ummatning ichida muxolifat paydo qilishga xizmat qilib qo'yishyapti. Hech qayerda biz shu narsalarni ko'rsak, tanqid qildik. Yo'q. Falonchilar, pistonchilar degan narsa yo'q. O'sha falonchilar, pistonchilar degan gapni urg'u bilan jonlantirishga urinayotganlar, u ichkarida bo'ladimi, tashqarida bo'ladimi, o'zlarining gaplari umuman ummat orasida o'tmayotganligi uchun o'zlaridan alohida figura, muxolifat yasashlik maqsadida bu gaplarni tarqatishyapti. Shuni yaxshi bilib qo'yishimiz kerak. Ularni ummat bir tiyinga olmaydi. Ba'zilari bor shunaqangi o'zi kofir mamlakatlardan yordam so'rab boshpana olgan, hammaga tegishli emas bu. O'sha boshpana olganligini oqlash uchun bizni ichkarida yurgan vatandosh musulmon birodarlarimizni saroy mullaligida xiyonat qilishlikda, musulmonlarga qarshi
figura sifatida targ'ib qilishga urinadi. Vaholanki o'zining holati, o'zining vaziyati islom nuqtai nazaridan ancha nochor. O'sha holatda ekanmi, u holatiga sabr qilib, o'zini diniga amal qilishda harakat qilsin. Din uchun, islom uchun harakat qilayotgan musulmonlarni tanqid qilaman, ularga muxolif bo'laman. Meni domlam yaxshi, seni domlang undoq. Bizni domla haqqi gapirgan qilib bitta narsani ustida kavlayurish, aylanaverish islom ummatining birdamligiga putur yetkazadi. Xolos, demak, xulosa deymiz. Kalima jarohat beradi dedik. Gap o'ylab gapiriladigan va shaxsiy fikrim meni bu deganda shaxsiy fikr islom asosiga qurilmasa, islom asosi bilan quvvatlanmasa, shaxsiy fikr sifatida qolaverishligini kelishib olishimiz kerak. Shaxsiy fikr sifatida qolaveradi u. Islom asosiga qurilgan fikrlar ergashishlikni talab qiladi. Tuhmat qilyaptimi? Tuhmatini isbotlasin. Isbotlay olmayaptimi? Demak, u uzr so'rasin ummatga chiqib. Men tuhmat qilib qo'yibman, kechirasizlar desin. Xoinlarni qanday xiyonat qilib yurganlarini, necha martalab tuhmat qilib, tuhmatlarga asos topolmayotganlarni eshitib, bizni qalbimiz siqilyapti. Unga nisbatan raddiya sifatida ba'zi gaplarni gapiryapmiz. Mana shu gapirgan gaplarimiz ba'zi odamlarga og'ir kelyapti. Og'ir kelmasin, birodar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga Qur'oni Karimda qilingan xitobga muvofiq bizni ham qalbimiz yumshoq qalb axir. Bunga haqqimiz bor shu gaplarni shunday qilib qalbimiz siqilishligini muolaja sifatida qani dalil keltirdi ishga. Islom ummatining haq yo'ldagi insonlariga tuhmatchilar ko'p bo'lishligi ham Qur'on oyatlarida yuqorida Asr surasida ko'rdik, ishoralar bor. Shunday ekan, biz umumiy ma'noda radikal tushunchalardan, islomni siyosiylashtirayotgan odamlarning fikrlaridan, meni domlam u, seni domlang xato deydigan mutaassiblarning tushunchalaridan qutqarishimiz kerak. O'zimizning fikriy doiramizni ularning bu tushunchalardan qutqarishimiz kerak. Keyin botilga botilni dalil qilmasligimiz kerak. Botilga botilni dalil qilishlik fosid doira deyiladi. Noto'g'ri tushunchalar bular ham. Masalan deylik, mandan bir kishi tahorat haqida, tahoratning farzlari haqida so'rasa, tahoratning farzlarini gapirib tursam, menga muxolif sifatda bir kishi savol beradi. Bu islom ummatining muammosi qolmadimi, faqat tahorat haqida gapiryapsizlar deydi. Mana shu botiliga botilni dalil qilish. O'sha muammolarni siz gapiring, menga taklif qilyotgan odamga deyiladi o'zi odatda. Ya'ni u aytayotgan gaplarni gapirgan bo'lamiz o'zi aslida, lekin vaqt taqozosi bilan aytilayotgan gapni obro'sizlantirish uchun, odamlarning fikrini boshqa yoqqa burish uchun bunday gaplarni beodobona gapirmaslik lozim bo'ladi. Shom bo'lib qoldi bizda. Farhod Qurbonov degan birodarimiz bitta savol beribdilar, shu savolga javob berib qo'yamiz. Assalomu alaykum ustoz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, kim Ramazon oyining xabarini birinchi bo'lib yetkazsa, o'sha insonga jahannam harom degan hadislari bormi? Yoki bir kishi boshqa birodariga Ramazon xabarini yetkazish qanday bo'ladi? Iltimos tushuntiring debdilar. O'sha ma'nodagi gap tarqatishyapti anchadan beri. Unga javob bergandik. Botil gap, u botil to'qima gap. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Imom Buxoriyda 4ta, Imom Muslimda 4ta, boshqa muhaddislar ham bir qancha turuklar bilan taxminan 70 dan ortiq sahobadan rivoyat qilingan hadis bor. Man kadiba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar deganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Kim mening nomimdan qasddan yolg'on to'qsa, jahannamdan joyini tayyorlab olsin deganlar. Kim Rasulullohning nomidan bir gap gapirsa, u jahannamdan chiqmaydi degan ma'nosi bor bunda. Ibn Hajar shu gapni gapirganlar. Falyatabawwa'ni ma'nosi yaxshilab o'rnashib olsin degani. Yaxshilab joy qilib olsin, chiqmaydi o'tdan degani. Juda ham xatarli narsa. Rasulullohga eng katta tuhmatlardan biri. Menga aytilgan yolg'on boshqalarga aytilgan yolg'onga o'xshamaydi deganlar.
Rasulullohning nomidan gapirishdan ehtiyot bo'lish kerak. Ramazon oyini xabarini berishlik jahannamdan ozod qiladi degan gap Rasulullohdan sobit emas, to'qilgan tuhmat gap. Endi bir-biriga Ramazon oyi to'g'risida xabar berish bashorat ma'nosida yaxshi gap. Lekin ijtimoiy masala bo'lganligi uchun juda ko'pchilik bunga amal qilib, ko'pchilikning birdamligiga asos mavzulardan bo'lganligi uchun bunday mavzularda e'lon qilish, Ramazon kunlarini, hayit kunlarini e'lon qilish shaxs fardi, ya'ni shaxsiyatlarning ishi emas, bu qozilarni, ahli ilmlarni, muftiylarni, din ishlari bo'yicha mas'ul bo'lgan jamiyatdagi fatvo odamlarining ishi hisoblanadi. Chunki barcha matn kitoblarimizda ham shu gap bor. Muxtasari Buqoyada ham alohida gap bor. Shak kunlarida roza tutish makruh, illo xos odamlar tutaveradi degan. Shuni sharhlarida shunga o'xshagan gaplar kelgan. Ramazon kunini kunduzi soat misol uchun deylik 9 gacha niyat qilmay turadi omi xalq deydi. Nima uchun? Qozilar, muftiylar e'lon qilishligi kerak. Ular e'lon qiladi, bugun Ramazon ekan desa, 9, 10 da ham hech narsa yemay turgan odam Ramazonning ro'zasini tutgan bo'lib niyatini qilib ketaveradi. Bu umumiy jamoatning birdamligiga xizmat qiladigan mavzular bo'lganligi uchun bunday masalalarda muftiylarning fatvolari asos hisoblanadi, o'shalarga ergashiladi. Shaxsiy odamlar bir-biriga bugun Makkada hayit ekan og'zingni och deb boshqa odamlarning ibodatiga, boshqa odamlarning qilib turgan faoliyatiga to'sqinlik qilmaydi. Shu joyda kecha bir post qo'ygan edim. Bu Sulton Muhammad Fotihni gapi, dining nima, namoz o'qiysanmi, roza tutasanmi degan Alloh bandadan so'raydigan savollarni so'ramaslik kerak. Qorning ochmi, nima muammoing bor, nima mendan yordam degan narsalarni so'rash kerak degan gapni tagida ham har xil fikrlar, insonlarni o'zlarining tushunchalari bilan qalashib ketdi. Bundan ko'zlangan maqsadni ham aytib qo'yay. Bu dining nima, namoz o'qiysanmi, roza tutasanmi degan gaplar da'vat ma'nosida da'vatchilarga, ilm targ'ib qiladigan odamlarga majburlash ma'nosida yoki birovdan talab qilish ma'nosida birlamchi so'raladigan narsa emas. Insonni inson sifatida, uning ehtiyojlariga nisbatan qo'lida imkoniyati bor odam uning zaruriy narsalarini nima muammoing bor deb so'rashligi birlamchi maqsad demoqchi. Bu albatta shar'iy maqsadlarga ham to'g'ri keladi. Shar'iy maqsadlarda ham bunga o'xshagan narsalarga raddiya yo'q. Albatta namozi o'zingizni farzandingizni dini, namozi, ro'zasi ibodatiga targ'ib qilishingiz, da'vat qilishingiz ko'zlangan to'g'ri narsa. Lekin zaruriy narsa nima? Insonning ehtiyojlarini qondirish. Masalan, namoz o'qiysanmi desa, yo'q desa, qorni och, o'lay deb turibdi. Nima ovqat bermasdan o'tib ketish kerakmi degan tushuncha bo'lmasligi kerak demoqchi. Unga ham ovqat beravering, chanqab turibdi. Unga birinchi suv berasizmi, dining nima deysizmi? Suv berasiz demoqchi, birinchi suv berish kerak. Hozir bizda nima deyilyapti? Ummatni ichida dindan, diyonatdan umuman ta'limoti yo'q odamlarga ijtimoiy ma'noda ham ko'mak yordam berishlikda din asos qilib olinmasligi kerak. Shuni aytmoqchi. Uni din, ta'limot, odob, axloq, ibodat kabi narsalarni uning ehtiyojlaridan keyin tavsiya ma'nosida, taklif ma'nosida, ta'lim ma'nosida keyin berishlikka hech kim to'sqinlik qilmaydi. Buni har kim o'zicha tushunib olishlikka urinmasligi kerak. Haq subhanahu va taolo aytgan gaplarimizga amal qilishimizga tavfiq, hidoyat bersin. Ajratgan vaqtingizlarga rozi bo'linglar. Haq gaplar agar bizning og'zimizdan chiqqan bo'lsa, Allohning hidoyati tavfiqidan, noto'g'ri gaplar shaytonning va nafsimizning xatosidan hisoblanadi. Alloh taolo bizlarni haqqa ergashadigan, botilga qarshi turadigan ummatning jamoasi uchun, birdamligi uchun xizmat qiladigan, tafriqa va adovat uchun xizmat qilmaydigan ummat bo'lishimizni Xudoy taolo o'zi bizlarga nasib qilsin. Futbol komandamiz safarga chiqib, uylariga qaytib yetib olishdi. Endi inshaalloh vodiyda o'tkazamiz shekilli. Yaxshi komanda bo'lsa o'ynaymiz. Abduqodir birodarimizning komandasi bilan o'ynadik.
bilganlar ko'rganlar ko'rdi. Ya'ni bizning gapimiz bo'sh emas. O'yinchilarimiz ancha baquvvat o'yinchilar, ya'ni o'yin ma'nosida taktikamiz ham boshqa narsamiz ham yaxshi. Yaxshi o'yinchilar bo'lsa, ya'ni madaniy ma'noda, axloq odob ma'nosidan tashqari o'yinchida ham yaxshi kuchlik bo'lsa, inshaalloh kelasi haftalarga balki vodiyda ham uyushtiramiz. Alloh subhanahu va taolo bizlarni o'zining hidoyatida bardavom qilsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.